Endi o'g'lim, senga aytadigan bir ikki og'iz gapim bor. Mana bitta singling bor. Hech qachon singlingni yolg'izlatib qo'yma, o'g'lim. Hech qachon singlingni yolg'izlatib qo'yma, o'g'lim. Kim? Hozir. Voy, aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, singlim. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, akajon. Nima qilib turibsiz? Kiring uyga. Yo'q, rahmat, singlim. Seni yo'qlab kelgan edim. Nima deganingiz, aka? Har doim kelarmidingiz bu uyga? Bir kelibsiz. Kiring, yuring. Keyingi safar, singlim. Ishlarim ko'p edi. Mana buni jiyanlarimga berib qo'y. Yaxshi o'tir, singlim. Aka. Akajon. Jon aka. Iltimos, ko'proq kelib turing. Sizdan otamning ifori keladi. Jon aka, ko'proq kelib turing, iltimos. Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchini.